أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده من لا نبي بعده الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد ابن عبد الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a hamd olsun. Yaratgan Rabbimizga şükranelerimiz olsun. Yağmurlar, karlar başlandı elhamdülillah. Allah'ımın gayfi yardımı osmandan nazil. Öyle görmeydi mi insan? Şunca narsa qayerdan şu yaptı, şunca yağmur karlar. Endi qayerga boradi bu? Şu bu mesajı kanaka buladı o. Öyle görün, Allah'ımın yağmurları, karları, tağlarga, adırlarga, adırlardan irmağlar, irmağlardan deryalar, deryalardan şehirler, ondan hayvanat, cemadat, haşarat, nebatat, siz biz insanlar, çorvalar. Ey Allah'ım, başımızga yağ yetken yağmurlar, karlar, elini, yurtni, mahlukat, mevcudatını rızkıge sebep olsun. İlla belayı afet bulmasın. İnsan korma yaptı mı? Dünyaya keliyetken belalarını. Kitaplardan. Femellem yurda Femellem yeşkur ala ne'ami Femellem yasbur ala belai وَمَنْ لَمْ يَرْضَ عَلَى قَضَائِي فَلْيَخْرُجْ مِنْ بَيْنِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَلْيَطْلُبْ رَبَّنْ سِوَاهِ Bunu hadisi Kudusi derken Allah'ım eytedi. Bendeler, kim men bergen nametlerge şükür keltirmese, men bergen nametlerge şükür keltirmese, men yubergen balalarga sabır etmese, men ölçep bergen takdirge razı bulmese, yer bilen osmanlı ortasından çıkıp gitsin, özüge başka parvardigar izlesin derken. Çıkıp gitsin, yer bilen osmanlı ortasından çıkıp gitsin, özüge başka parvardigar izlesin. Braderler, Allah'ımla beriyatken nametlerge şükür keltiriştik. Allah'ımını yüberyetken belalarga sabır etiştik. Allah'ımını ölçep bergen takdirige razı buluştik ne? Ozi imandır, ozi İslam'dır. Mene şu Rabbimizge makbuldur. Ey Allah'ım, nimetlerine şükür, belalarına sabır. Bizge ölçep bergen takdirinden razımız. Ozin razı olgun Allah'ım. Benden degin, mağfiret etkin, rahmet etkin. Muhteremezler. Nihayette bir güzel mevzu bugün. Saadetlik hayat amilleri deyip eteledi. Saadetlik hayat amilleri. Muhteremezler. Ulema zamanesi de kavimlerge yuberilgen peygamberler makamı da buladı. Ulemalar zamanesi de kavmlerge yubarılgen peygamberler makamıda buladı. Sizde bulsa, Kur'an'da namları zikir kılıngen ya ki kılınmagen, kitablarda kelgen ya ki kelmagen, peygamberlerimiz muayyen bir devirlerge, muayyen bir kavmlerge, muayyen bir hududlerge kegeldir. Peygamberlik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberlik devirleri bile tügedi. Nihayesine yetti. Kıyamet geçe peygamber kemeydi. Şunerlik. Şimdi ne mi böyle deyindi? Braderler,
Peygamberlerimizden kalgan malumatlarını ulemalar yetkazıp boradı. Mana şu malumatlarını yetkazıp, mana şu malumatlarını tushuntirib, mana şu malumatlarını kavimlerge anglatıp, ular o'z davridagi peygamberlerinin maqomiga o'xshash maqomda turadilar. Allah'ım bizge insof bergin, ulamolarga insof bergin. Agar ulamo, agar fasadul olimin, fasadul olamin. Agar olimlar, olimlar aynisa dunyo ayniydi degan. Olimlar buzilsa dunyo buziladi degan. Bizga yuborilayotgan mavzularga e'tibor bering. Qanaqa go'zal mavzular bo'lyapti. Qanaqa dolzarb mavzular bo'lyapti. Allohim bizga mavzularni yuborayotgan ulamoni dunyo va oxiratini obod etgin. Muhtaram jamoat. Dinimiz ko'rsatmalariga amal qilish insoniyatning har ikki dunyoda saodatli bo'lishini ta'minlaydi. Qur'onning mohiyati shundan iborat. Qur'on insoniyatni dunyoda to'g'ri yashashi, yaxshi yashashi, baxtli yashashini ta'minlaydi. 100% oxiratdagini ham holatini yaxshi bo'lishini ta'minlaydi. 100%. Har bir musulmon borki oxiratini o'ylaydi va unga tayyorgarchilik ko'radi hamda dunyoni oxiratdan ustun qo'ymaydi. Shu bitta qoida bor. Dünyanı deyip ahiretti taşamaydı. Ahiretini deyip dünyanı taşamaydı. Aynısı mümin Müslüman ahiretini aldı da dünyanı üstün koymaydı. Koyelmeydi. İmanı şunu takaza kıladı. Mecburlesiz koymaydı. İman şunu takaza kıladı. Braderler iman bu şu. Ne deydi? İman trik nerse. İman bu da tasırlık nerse. İnsoniyatning iymon yaxshilikka, yaxshilikka yetaklovchi, yomonlikdan qaytaruvchi omil hisoblanadi. Lekin bu narsa musulmon kishi dunyoda saodatli hayot kechirmaydi degani emas. Inson din, diyonati, Alloh taologa tavakkal qilishi, odamlarga yaxshilik qilib rohat topishi Alloh taoloning zikri bilan qalbi xotirjamlikka erishishi sabab dunyoda ham saodatlik yashaydi. Birodarlar, zakotni, sadaqani, nazrni yana shunga o'xshagan yaxshiliklarni birinchi xususiyati odam undan huzurlanadi. Mazza qiladi odam. Allah'ın zikri, Allah'ın zikri degani, Allah'ını eslashlik degani. Kalpten o'tkazib eslashlik. Ayeti de aytadi. A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim. Ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Ayo kalpler zikir bilen tolmaydiler mi? Ayo qalblar zikr bilan xotirjam bo'lmaydilarmi? Bir eksperiment, bir tajriba. Rosa g'azabingiz chiqqanida, rosa bir fikringiz buzilib g'azabingiz chiqqanida bir marta qalbingizdan la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deyvering. Xuddi olov o'chgani kabi o'chadi odamning g'azabi. Xotirjamlik topadi odam. Yaxshi ham zikr bor. Saodatlik hayot deyarli hamma odamning maqsadidir. Hamma yaxshi yashagisi bor, hamma chiroyli yashagisi bor, hammaning maqsadidir. Yomon hayot, mashaqqatli turmushda esa turmushdan esa hamma qochadi. Uni hamma yomon ko'radi. Mashaqqatdan og'irlikdan, qiyinchilikdan hamma qochadi. Saodatning izlashdagi odamlarning uslublari ham turlichadir. Endi shu yaxshi hayotni, go'zal hayotni hamma har xil izlaydi. Ulamoning ta'biricha odam
Bir unga sig'inib ko'radi, bir bunga sig'inib ko'radi. Bir u yo'lga kirib ko'radi, bir bu yo'lga kirib ko'radi. Mana shunaqa qilib, mana qilib agar to'g'ri yo'lni topish agar nasib qilsa, o'zini ongi, o'zini tajribasi bilan haqiqatni topmoqchi bo'lsa 360 yil yashash kerak ekan. Yaxshi, ham Qur'on nozil bo'lgan Rasulullohga. O'zimizga qolsa, o'zimizga qolsa. Agar to'g'ri analiz qilsak, bir quyoshga sajda qilib ko'radi, bir oyga sajda qilib ko'radi, bir yulduzlarga sajda qilib ko'radi, bir buzoq yasab sajda qilib ko'radi. U yoqqa kiradi, bu yoqqa kiradi, undan topmaydi, bundan topmaydi. Mana shuna qilib to'g'ri xulosalarga kelib, agar yashab to'g'ri yo'lni topish kerak bo'lsa 360 yil yashash kerak ekan. Ha birodarlar, Qur'onga alhamdulillah emasmi? Allohu akbar emasmi? Lekin ba'zilarining saodat haqidagi tushunchasi faqat dunyoga, dunyo hayotiga bog'lanib qoladi. Komil mu'min dunyoda qasd qilib turganda, komil mu'min esa saodat deganda ikki dunyoni saodatini tushunadi. Zero boshqalar faqat dunyoni qasd qilib turganda, mu'minlar Alloh taboraka va taoloning ikki dunyo saodatini so'raydilar. Bu haqida Alloh taboraka va taolo shundoq deydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Haj haqida boradi oyat, haj haqidagi ma'lumotlar to'g'risida kelgan oyat bu. Ibodatlaringizdan forig' bo'lganingizdan keyin Allohni go'yo ota bobolaringizni maqtov bilan yod etganlaringiz kabi balki undan ham ziyodroq yod eting. Hajni amallarini qilib turgan insoniyatga farmon kelyapti. Alloh taboraka va taoloni shundoq yod qilingki, shundoq zikr etingki, xuddi ota buvangizni maqtab qanaqa faxrlanib zikr etganingizdan ko'proq zikr eting. Odamlar orasida shundaylar ham bor. Yani ota bu aytardi, itni peyli egasiga ma'lum deganlardek, bandasini qalbidan nima o'tadi, bandasi nimani mo'jallaydi, bandasiga nima kerak, Alloh uni yaxshi biladi. Oyatida ba'zi bandalarni ahvolini aytadi. Qarang, bandalarni ahvoli. Odamlar orasida shundaylar ham borki, ular, ey Robbimiz, bizga shu dunyoni bergin deydilar. Vaholanki ularga oxiratdan nasiba yo'qdir. Ular ham musulmon ular ham. Sigir buzoqqa sig'inmaydi ular. Ular ham hajga kelgan, lekin dunyoni so'raydi. Alloh taborak va taolo aytadiki, ularga oxiratda hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q. Yomon-ku? Hech narsa yo'q. Bu oyayi karimada hajga boruvchilarning muqaddas yerlarda qiladigan duo va iltijolari faqat dunyo boyligi va dunyoviy hojatlarini so'rashdan iborat bo'lib qolmasligi to'g'risida ogohlantirilmoqda. Ey banda, ogoh bo'lgin. Faqat dunyoni so'ramagin. Ketida. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yana shundaylar ham bor. Insoniyatning ichida shundaylar ham bor. Ey Robbimiz,
Bizge bu dünyanı yaxşiliklerini hem ata etkin, ahiret yaxşiliklerini hem ata etkin, bizni dozaq azabıdan asragin deydi. Haqiqi saodat bazı adamlar o'ylagani kabi molni ko'pligi, obro' va mansabni yuqoriligi bilan bo'lmaydi. Chunki ko'pincha xuddi shu narsalarga ega kishilarning saodatlik bo'la olmaganligiga guvoh bo'lamiz. Haqiqatda agar dunyo bilan saodat topish, dunyo bilan baxt topish bo'lsaydi, nega ba'zi odamlar baxtli bo'lib ketmaydi? Bor-ku adabiyotlarda qancha bebaxtliklar, qancha noto'g'ri ishlar. Chunki ko'pincha xuddi shu narsalarga ega kishilarni saodatlik bo'la olmaganiga guvoh bo'lamiz. Saodatni pulga sotib olib bo'lmaydi. Uni o'zgaga ato qilish yoki olib qo'yish biror odamni qo'lida emas. Baxtni sotib olib bo'lmaydi. Baxtni birovga berib ham bo'lmaydi, uni iloji yo'q. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Fatima va Zahro onamizga nasihat qiladilar. Nasihatlarning mazmuni: Payg'ambarimiz qizlariga nasihat qilyaptilar. Ey Fatima, men payg'ambarning qiziman deb faxrlanmagin. Chunki ey Fatima, men oxiratdagi holimdan o'zim bexotirjamman. O'zim o'ylayman oxiratdagi holim qandoq bo'lishini. O'zim Allohning mag'firatidan umidim bor. Qanaqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdagi ulug' zot bermaydilarmi qizlariga saodatni? Voy payg'ambarning qiziman demagin. Allohimga aytganni qilgin. Ey Fatima, qani baxtni berish bo'lsa payg'ambarimiz berardilar-ku. Berib bo'lmasa ekan-ku baxtni, saodatni. Saodat ma'naviy narsa bo'lib, Alloh taboraka va taolo uni bandalarga ato qiladi. Saodatlik banda har qanday sharoitda Robbisidan, hayotidan, atrofdagilardan rozi bo'lib, xotirjam va baxtli hayot kechiradi. Saodatlik odam xotirjam bo'ladi. Saodatlik odam yashashidan rozi bo'ladi. Saodatlik odam uni yuzdan ham, amaldan ham, gapidan ham, so'zdan ham ko'rinib turadi. Shu o'rinda saodatlik hayotga sabab bo'luvchi bir necha omillarni sanab o'tamiz. Ana endi ulamo mana shu baxtli hayotni haqiqiy omillarini sanab o'tadi. Birinchisi iymon va solih amallar. Islomga ergashgan kishi dunyo yo'lidan adashmaydi. Dunyoda yo'lidan adashmaydi va oxiratda baxtsiz bo'lmaydi. Bu haqida Alloh taborak va taolo shundoq deydi. Oyatning ma'nosini o'qiyman. Biz sizlarga men tarafdan hidoyat qilingan men tomondan hidoyat kelganida kim meni hidoyatimga ergashsa yo'ldan ozmas va baxtsiz bo'lmas. Surah Toha 123 oyat. Ey bandalar, biz sizga bergan hidoyatni ushlagan odamlar ular baxtsiz bo'lmas, saodatga erishur. Abu Zar al-G'ifori aytadilar: Birodarlar, Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan edim. Ul zot aytgan edilar: Man qala la ilaha illalloh dakhala al-jannat dedilar. Kim la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni aitsa o'sha jannatidir. Ya bozor. Ha shunchadan beri nega aytmadingiz bu gapni? Shu hadis nega aytmadingiz? Birodarlar, agar men bu hadisni aytib qo'ysam, odamlar namozu, zakotu, boshqa amallarni yig'ishtirib qo'yib, faqat shu so'zni o'ziga yopishib olishidan qo'rqdim. A nega endi buni hozir aytyapsiz? Hozir aytayotganim
Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin amanetleri içimde kalıp geçişten korktum. Braderler, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın uzu saadet. Hakiki saadet, hatırcam hayat, imanda ve salih emellerde buladı. Hakiki saadet şimdi buladı. İman da buladı. Yaxşı ameller de buladı. Bu hakkında Allah tebarek ve teala şunda merhamet etedi. Ayetinin mezmununu okuyayım ben. Erkek mi ya ayol mu? Kimde kim mu'min bulgan halıda birer ezgu işlerini kılsa, bas biz unga yoqimlik hayot baxsh etirmiz va ularni o'zlari qilib o'tgan go'zal solih amallari barobardagi mukofot bilan taqdirlaymiz. Mana nima uchun odam ezgu amal qiladi? Nima uchun odam yaxshilik qiladi? O'shandan u huzur topadi. O'shandan u maqsadini topadi. O'sha ezgulikni qilib o'zi maza qiladi. Shu kerakmi sizga andoma? İmonga kerak, iymon shuni taqozo qiladi. Bir savol bering o'zingizga o'zingiz. Amali solihlar qilyapmizmi o'zi? Nima ishlar qilyapmiz o'zi? Mana hozir yil oxiriga yetdi bu milodiy sana. Milodiy sana hisoblamoq uchun kerak. Milodiy sana turmushni o'tkazmoq uchun kerak. Dünyada muamele için bir sene vasitesinde muamele kılış gerek. Mena ne için gerek? Miladi sene. Hani öyle görün. Mena miladi sene ahir geyit yaptı. Yine üç günden ki gün miladi sene boyunca yenge sene, yenge yıl başlanadı. Hoş saval. Ne mi iş kıldı gözü? Allah tebarek ve teala muamelerini halal rızk bilen yaşatadı. Bu ularga dünyada hatırcemlik ve saadet bahş etedi. Mumin her kanda haleti de yutuk bilen çıkadı. Bu hakkında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şundak merhamet etediler. Hadis-i mübarekinin manasını okuyayım ben. Mumin'in işinden aceblendim. Hazreti Peygamberimiz hadisler. Onun hemme işi yakşilik. Onu xursand qiladigan iş bo'lsa, Alloh tabaraka va taologa hamd aytadi. U bu unga yaxshi sabab bo'ladi, savob bo'ladi. Unga xush kelmaydigan iş bo'lsa, sabr qiladi. Bu uning uchun yaxshi savob bo'ladi. Faqat mu'minning hamma ishi yaxshi bo'ladi. Iymon keltirgan odamning hamma ishi o'zi uchun yaxshi bo'laveradi. Bir narsaga erishib qolsa ham yaxshi. Bir narsa qo'lidan ketsa ham yaxshi. Unaqasiga ham yutuq, bunaqasiga ham yutuq. Imonli kishi halol mehnat qilishi bilan birga o'ziga ato qilingan hayotiga rozi bo'ladi va unga qanoat qiladi. Mana shu haqiqiy saodat va boylikdir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam deydilar, aytadilar: ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غني النفس غنى النفس بايلك متانين كبلغدا emas لكن نفسنين توقلغدادر بايلك متانين كبلغدا emas نفسنين توقلغدادر İkinci salih amellerinin, salih işlerinin amili, baxtlik hayatının ikinci amili. Allah tebarek ve teala'nın zikri bilen kalbini hatırcam kılıçlik. Elbette adamın kalbi hatırcam bulmagunuca saadetlik hayatka erişe olmaydı. Her kança maddi imkaniyetlerge erişmesin, kalbide hatırcamlik bulmagan kişi bezavdelik, xavotir va qo'rquvda yashaydi.
O'sha xotirjamlikni qanday hosil qilish mumkin? Inson o'zining yaratuvchisining tanisa, uni itoat, unga itoat etib, unga suyansa, undan kelgan har qanday yaxshi yomon kuniga rozi bo'lsa, doimo uni yodida saqlasa, ana shunda bandaning qalbi orom oladi, rohat topadi. Bu aytilayotgan narsalar hikmatlar. Bu aytilayotgan narsalar haqiqatlar. Hatto moddiy tomondan ko'p imkoniyatlarga yetmagan bo'lsa-da, uning qalbida o'zgacha ishonch, viqor va sukunat paydo bo'ladi. Ana shu ulug'larni, azizlarni hayotlarini o'qib o'tirsangiz, hammalari bir faqirlikda, hammalari bir sukunatda, sokinlikda yashagan. Ular zo'r mashin haydamagan. Yaxshi imoratlarda yashamagan ular. Mumkin hozirgi kunda o'shalardan bittasini uchratib qolsak, nazarimiz ilmay qolishi mumkin bizni. Lekin ular baxtli yashagan. Shulardan bittasi mana shu 8-chi, 9-chi, 10-chi asrda Abbosiylar xalifasi yuzaga keladi. Abbosiylar xalifaligini ilk namoyondasi, eng kattalari Hazrati Sayyidina Harun ar-Rashid. Harun ar-Rashid. Bu odam tipik shaxs, bu bo'lgan odam bu. Shu odam vaqti-vaqti bilan saroyda atroflarda ishlaydigan odamlarni imtihon qilib, imtihon qilib, almashtirib, almashtirib yurar ekanlar. Xalqni ichidan zukko, taqvodor shunaqa odamlarni tanlab-tanlab almashtirib turar ekanlar. Shunaqa kunlarning birida bir odamni haligi zotga Harun ar-Rashid saroyda ishlashni taklif qildilar. Harun ar-Rashid aytdilarki, "Taqsir, siz buncha zakovatingiz bilan, shuncha aqlingiz bilan xalqqa, vatanga, mana shu millatga xizmat qilishingiz kerak. Siz saroyda ishlashingiz kerak." deb saroyga taklif qildilar. Haligi zot muhtaram xalifam, men saroyda ishlanmayman. Nega ishlanmaysiz? Betta men baxtli bo'lolmayman. Nega baxtli bo'lolmaysiz? Sizga savol xalifam, labbay. Siz ko'p ovga chiqasiz. Xo'sh. Ovdan qaytib kelganingizda men agar saroyingizda kanizaklaringiz bilan o'ynashayotganimni ko'rsangiz nima qilardingiz? Voy tilingni sug'urib olaman sen badbaxtni dedilar. Ko'rdingizmi? Qilmagan ishim uchun tilimni sug'urib olmoqchisiz. A men bu yerda qancha gunoh qilaman, Allohim tilimni sug'urib olmaydi. Shuning uchun men o'zim hayotimda baxtliman degan ekan. Ko'rdingizmi xalifa? Sizga men yomonlik qilmasdan oldin oddiy so'zimni gapirsam, tilimni sug'urib olmoqchisiz. Allohonaki men qancha gunoh qilaman, Allohim tilimni sug'urib olmaydi. Aytilmoqchiki, Allohimni zikri bilan Allohimni yo'lida yurgan odam katta-katta boyliklarga, katta-katta martabalarga ega bo'lishi shart emas ekan. Mana iymon nima beradi insonga? Muhtaram azizlar, nihoyatda yaxshi mavzular berilgan, nihoyatda chiroyli mavzular berilgan. Hozir vaqt e'tiboriga ko'ra masalani, mavzuni shu joyda to'xtatib, inshaalloh bundoq bir go'zal, chiroyli, zarur mavzularni yana o'rni kelganda bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh.
bemor ota hollarimizni, ona hollarimizni duo qilishimizni iltimos qilishgan. Yana qancha chet ellarga shu amaliyot uchun, operatsiya uchun ketgan birodarlarimizni duo qilishimizni iltimos qilishgan. Yana qancha birodarlarimiz iltimos qilishgan. Yana bir narsa, bugun hozir mana yoshlarimizda Ahmad Yassaviy mahallada Karim Xo'ja otani janozalari bo'ladi, namoz jumaga olib chiqishadi. Endi o'zim navbat bu juma betda bo'lganligi munosabati bilan qatnasha olmadim. Juda shu odam ko'p xizmat qilgan edi Allohning baytiga, o'sha yerdagi mozorlarga. Bu gaplar nega gapiriladi? Birodarlar, bu gaplarni gapirishimiz mu'minlarga, musulmonlarga bir ibrat bo'lib qolarmikin? Qara, Allohning baytiga xizmat qilganini, bu mozorlarga, odamlarga xizmat qilganini domla gapiryapti. Shoyat bizga ham Alloh shunaqa narsa nasib qilarmikin degan fikrga borib qolisharmikin degan umidlarimiz bor. Keyin yana bir narsa iltimos bo'lgan, nihoyatda plastik kartlarga endi hujumlar boshlanibdi badbaxtlardan. Shu odamlarning pulini o'g'irlash maqsadida birovni plastikdagi narsalarini o'g'irlash boshlanibdi. Ogohlantiramiz jon birodarlar. Plastik kartani ichidagi mablag'larimizga xushyor bo'laylik. Bir. Ikkinchisi, yana ogohlantiramiz. O'sha plastik kartani ichidan olgan odam xuddi shu naqd pulni olgan odam hukmida bo'ladi. Demak, u o'g'ri bo'ladi. Eshitib qo'ysin. To o'sha o'g'irlagan mablag'ini orqasiga qaytarmagunicha, o'g'irlagan mablag'ini orqasiga qaytarmagunicha undan duolar ijobat bo'lmaydi. Bir. Ikkinchisi, tavbasi tavba bo'lmaydi. Ikki. Uchinchisi, shu holatda o'lib ketsa, agar shahid bo'lib o'lsa tirilsa, birovni haqqini bermagan odam jannatga kirmaydi deb marhamat etilgan. Shuning uchun birodarlar, mana shu fursatdan foydalanib e'lon qo'ymoqchi edikki, mana shu plastik kartalarga ham o'g'irlik boshlanib ketgan, ularga ham Alloh insof bersin. Hammamiz tahoratlar olib kelganmiz, hammamiz niyatlar qilib kelganmiz, hammamiz jumalarni poylab Allohning rahmatidan umidvor bo'lib o'tiribmiz. Bir qo'llarimizni duolarga ochaylik, amin. Allohim, mushkullarimizni oson etkin, hojatlarimizni ravo etkin, dardlarimizga davo bergin, ranjlarimizga shifo bergin. Bu qancha birodarlarimiz chet ellarga operatsiyalar uchun ketishibdi. Yana bir qancha birodarlarimiz, otaxon, onaxon birodarlarimiz bu reanimatsiyada og'ir bir jonlantirish bo'limida yotgan ekanlar. Allohim, ularga shifoyi komil bergin. Operatsiyalar esalomonlikda o'tib olsin. Iloho, operatsiya qilayotgan doktorlarimizga ham kuch bergin, quvvat bergin, sabot bergin. Allohim, qarzdor bo'lib turgan birodarlarimizni qarzlariga najot bergin. Ishlari yurishmasdan turgan birodarlarimizni ishlariga rivoj bergin. Kasbi kor qilib turgan birodarlarimizni kasblariga Allohim barakot bergin. Sani baytinga qancha xizmat qilyapti mu'minlar, musulmonlar. Sani baytinga Allohim qancha mablag'lar berishyapti. Allohim uni qabul qilgin, ijobat qilgin. O'tib ketgan otalari, onalarini Allohim mag'firatu rahmat etgin. O'sib kelayotgan avlodlaridan Allohim yaxshilarni chiqartirib qo'ygin. Birodarlar, biz hammani mushkulini bilmaymiz, Allohim biladi. Hammani hojatini biz bilmaymiz, Allohim uni biladi. Allohim mushkullarimizni oson etgin, hojatlarimizni ravo etgin, dardlarimizga davolar bergin, ranjlarimizga shifolar bergin. Bir qancha birodarlarimiz farzand talabida ekanlar, Allohim solih farzandlar bergin. Bu baxtlari ochilmasdan turgan o'g'lon qizlarimiz bor ekan, Allohim baxtlari ochilsin, bandlari yechilsin. Allohim bizga dunyoni yaxshiliklarni bergin, oxiratni yaxshiliklarni bergin, qiyomatning azobidan saqlagin. Vatanimiz tinch bo'lsin,
yurtimiz obod bo'lsin. Va sallallohumma ala sayyidina va mavlana Muhammadin bi fadlika va karamik bi rahmatika ya rahim.